Assalomu alaykum, assalomu alaykum, aziz do'stlar, vatandoshlar. Toshkent Rossiya yo'nalishi bo'yicha sifatli, ishonchli avtobuslarimiz, aka uka, opa singillar, kimda kim ketmoqchi bo'lsa, Toshkent shahrini o'zidan Rossiyaning barcha shaharlari aro прямой reys avtobuslarimiz, do'stlar, mana ko'rib turibsizlar. Abu Saxiy avtovokzalidan to'g'ridan to'g'ri amalga oshayotgan reyslarimiz, inshaalloh. Mana bugungi birinchi reysimiz, aka ukalar. Kimda kim shunaqa sifatli, ishonchli avtobuslarda ketmoqchi bo'lsa, kelmoqchi bo'lsa, bemalol bexijolat ekrandagi raqamlarga telefon qilib bog'lanib kelib ketsanglar bo'laveradi, aka ukalar. Tanlovda adashmanglar. Ishonchli, sifatli reyslarimiz Uz Avtotrans davlat tomonidan, Yurtboshimiz tomonidan qo'yilgan прямой reys avtobuslarimiz, aka ukalar. Mana ko'rib turibsizlar, hamyurtlarimiz Uz Avtotrans transportimizda yo'lga chiqyapti. Abu Saxiydan прямой reyslar, aka ukalar.